Rangsiz va mo'rt sochlardan charchadingizmi? Biz sizga mukammal yechimni taqdim etamiz. Ampula ko'rinishidagi soch konsentrati. U tezkor va samarali natijani qadrlaydiganlar uchun yaratilgan inqilobiy mahsulot. Tarkibida amla yog'i, kameliya yog'i, avokado yog'i, marvarid kukuni, kungaboqar urug'i, bir qancha noyob mevalar va o'simlik ekstrakti bor. Sochlarni ildizdan tiklaydi, oziqlantiradi, soch tolalariga sog'lomlik beradi va elastikligini qaytaradi. Barcha soch turlariga, ayniqsa shikastlangan sochlarga mos keladi. Qadoqda 3 ta ampula mavjud. Turli xil usullarda foydalanish mumkin. Samaradorlikni oshirish uchun soch balzamiga yoki soch niqobiga bir necha tomchi qo'shsangiz ham bo'ladi. Bo'yalgan sochlar uchun esa bo'yoq aralashmasiga ham qo'shib yuboring.